بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم عزيز لر الله سبحانه وتعالى سيزو بزلرگا ترلي حكم لرنا قرآن أرقالي عمر قلب برمز عليه الصلاة والسلام جا مكرمه ده و istiqomat qilib turganlarida bizlar uchun bu dunyoda nima ishlarni qilishligimiz nimalardan qaytishligimiz haqida ham buyruqlar va hadis quddusiylar orqali bildirilgan alloh qaza va jallani bizga buyurgan ibodatlarini olib qaraydigan bo'lsak ro'za ibodatini oling yoki bo'lmasa haj ibodatini zakot ibodatini va boshqa ibodatlarni hamma ibodatlardan ko'ra namozni nihoyatda darojoti baland nima uchun desa yagona namozgina azizlar yerda emas merojda buyurilingan namoz bu nihoyatda buyuk ibodat namoz bu mo'minning merojidir ibodatlarni tojisidir inson uchun musulmon uchun mo'min uchun qalbini rohati vujudini rohati eng baxtlik damlari u insonni jaynamozda peshonasi sajdada turgan holatlari bo'larkan lekin keyingi paytlarda savollar tug'ilyapti mana shu namoz haqida azizlar man bugun namozni fazilatlari haqida gapirmoqchi emasman bugun namozxon haqida gaplashmoqchimiz chunki nega namoz o'qiymiz degan savolga javob qidirmoqchimiz nega namoz o'qiymiz o'zi aslida bizni namozimizga bizni sajdamizga yaratgan robbimiz muhtojmi yo'q astag'firulloh biz muhtojmiz biz bandaligimizni bajo keltirishlik uchun ollohga sajda qilamiz azizlar lekin aslida namozxon namoz o'qiganligi sababli barcha gunoh ishlardan to'xtamog'ligi lozim qur'oni karimda olloh azza va jalla marhamat qilib aytadiki astaiz billah yalamu ma tasnaun azim olloh aytyapti payg'ambarimiz alayhi vassallamga sizga kitobdan vahiy qilingan narsani tilovat qiling va namozni to'kis ado eting albatta namoz faxsh va munkardan qaytarur albatta ollohning zikri ulug'dur olloh nimani qilayotganingizni biladi dedi qarang namoz o'qishligimizda namoz bizga beradigan yordamini olloh o'zi aytib qo'yyapti namoz o'qing namoz sizlarni barcha faxsh ishlardan munkar ishlardan to'xtatadi demak kim namoz o'qisa ushbu oyatga muvofiq faxsh ishlardan va munkar ya'ni qaytarilingan gunoh ishlardan to'xtashi kerak namozxon shunday bo'lishi kerak azizlar lekin hamma namozxon ham shunday bo'lyaptimi odamlar ichida namozxon bo'la turib gunohlarni qilayotgan faxsh va munkar ishlarda ham bardavom bo'layotganlarni ko'rmayapmizmi hatto ba'zi bir dinimizga nisbatan yoki ibodatimizga nisbatan beodobona munosabatda bo'ladiganlar uchun bahona qilinib e mana shumi namozxoning undan ko'ra men benamoz bo'lsam ham bundan a'loroqman deyishlikkacha boradigan gaplarga sabab bo'lmayaptimi lekin bu yerda azizlar namozni aybi yo'q namozxonning aybi namoz har qanday fahsh va munkar ishdan to'xtatish kerak bu gapni man aytmadim azizlar payg'ambarimiz alayhisalotu vassallam ham aytmadilar olloh aytyapti kim ollohni gapini muhokama qiladi kim mana shu joyini to'g'irlash kerak deyishlikka haddi sig'adi olloh saqlasin astag'firulloh bunaqa hayolga borishlikni o'zi gunoh alloh aqaz va jalla aytdimi bu albatta bo'ladi azizlar agar namoz o'qib turib ham fahsh va munkar ishlardan qaytmayotgan bo'lsa demak u odam hali o'sha shariat talabidek namoz o'qiya olmabdi shomi sharifda yashab o'tgan ulug' zot shayx ramazon butiy rahmatulloh alayhi bir mavizalardan birlarida aytibdilarki butun dunyo ibodatga to'ldi ammo ubudiyat yo'q debdilar ibodat bu insonni go'yoki jasadiga o'xshaydi ekan ubudiyat esa uning ruhi yotib turib ruku sajda qilaverishimiz mumkin ekan bu ibodat ammo mana shuni ubudiyati bilan ya'ni o'shanga ruh kirgizish kerak bu qalb bilan bo'ladi azizlar ana o'shanday ubudiyati o'shanday ruhi bilan o'qilgan namoz insonlarni baxtiga saodatiga sabab bo'ladi ana o'sha namoz insonlarni gunohdan faxshdan to'xtatadi biz nima qilayotganimizni avval qalbimiz bilan his qilib olishimiz kerak tahorat olishdan boshlab tahorat olyapmiz hozir tahorat olib bo'lgandan keyin men alloh olloh va jallani qabuliga kiraman degan o'y turishi kerak tasavvur qiling podshohni huzuriga kirsangiz qanaqa bo'ladi hokim hokimu hukamolarni huzuriga vazir ozarolarni oldiga kiradigan bo'lsangiz qanaqa hissiyot o'tadi yuragingiz qattiq uradimi nafas olishga qiynalasizmi hayajon bosadimi salobati tutadimi lekin namoz bu butun olamlarni robbisi bo'lgan olloh azza va jallani qabuliga kiryapsiz agar unda yuragingiz o'ynamayotgan bo'lsa qalbingiz titramayotgan bo'lsa demak o'sha qabulga hali tayyor bo'lib kirmabmiz shuning uchun namozga kirishdan oldin butun vujudimiz bilan robbimiz bo'lgan olloh azza va jallani qabuliga kirayotganimizni his qilib kirmoqlik kerak namozxon bo'la turib o'g'irlik qilsa namozxon bo'la turib zino qilsa namozxon bo'la turib pora olsa namozxon bo'la turib xiyonat qilsa chaqimchilik qilsa bevafolik qilsa yolg'onchilik qilsa munkar ishlarni qilsa demak unda narigi olloh va jallani oyati namoz o'qing yomon ishlardan qaytaradi degan oyati qayerga ketdi demak biz namozni o'sha şey talab qilganchalik o'qiy olmaganligimiz uchun ham mana shunaqa namozimiz bizni to'xtata olmayapti namoz o'qishimizga e'tibor qarataylik azizlar bir rivoyat o'qib qolgundim bir paytlar majnun layliga oshiq bo'lib laylim laylim deb sahroga chiqib ketibdi sahroda yuribdi ekan faqat hayolida laylisi xuddi shu sahroda bir obid zohid ham sahroga chiqib ketibdi u ollohga oshiq bo'lgan u olloh olloh deb oshiq bo'lib sahroda kezib yuribdi bu esa layli layli deb yuribdi bir joyga borganda obid namoz o'qiyapti ekan majnun uni oldidan kesib o'tib ketibdi namozdan tugata hali obid ey majnun ko'rmayapsanmi men oshiq bo'lgan mahbubimga ollohga sajda qilib namoz o'qiyapman men mana shu zotga oshiq bo'lib butun dunyoni tark qilib shu sahroga chiqib ketuvdim sen esa shunda ham menga halaqit qilib oldimdan o'tding majnun u kishiga qarab meni kechiring men bilmay qolibman layliga shu qadar oshiq bo'libmanki ko'zim hech narsani ko'rmay qolibdi laylini ishqida sizni namoz o'qiyotganingizni ham ko'rmabman lekin siz ollohga oshiq bo'lib turib ollohni qabulida turib meni o'tganimni qanday ko'rganizga hayronman degan ekan ollohga oshiqlikni davo qilyapmizmi namoz o'qiyapmizmi azizlar hamma narsani unutib yurakdan o'qishni o'rganishimiz kerak shunda o'sha namozdan ko'zlangan maqsad hosil bo'ladi u namoz bizlarni hamma yomon ishlardan hamma gunoh ishlardan o'zi to'xtatadi faqatgina biz o'sha şey tartibida o'qiy olmayapmiz xolos olloh kechirsin buning uchun namozni ruhini barpo qilishimiz kerak payg'ambarimiz alayhisalotu vassalam aytgan ekanlarki bir odam namoz o'qib turganida unga o'ndan biri to'qqizdan biri sakkizdan biri yettidan biri oltidan biri beshdan biri to'rtdan biri uchdan biri yoki yarimigina yozilgan bo'ladi debdilar abu davud rivoyat qilgan hadis bu demak bizni xushu huzurimizga bog'liq ekan azizlar shuning uchun ham namoz o'qiganimizda mana shunday xushu bilan huzur bilan o'qishlikka harakat qilishimiz kerak azizlar namoz tasavvur qilib o'qiydigan bo'lsangiz insonni ham qalbi titraydi sajda eng buyuk ibodat sajda bandani bandaligini ko'rsatadigan allohga eng katta itoatini namoyon qiladigan ibodat shayton ollohni inkor qilgani yo'q olloh buyurgan sajdani qilmasdan shayton bo'ldida la'nat yozildi dushman bo'ldi shuning uchun biz mana shu sajda qilayotganimizda bizni sajdaga loyiq qilgan ollohga hamd va sano aytib shukrona bilan ibodat qilishimiz kerak shundagina namoz bizlarni faxsh va munkar ishlardan to'xtatadi namozxon degan nomga loyiq bo'ladi lekin afsus hozirchi azizlar namozxon bo'la turib qancha xiyonat uyalib ketasan odam ey mana bu odam namozxon edi qarang ishonuvdik lekin mana bunday ish qildi mana bu jinoyatlarni qildi desa bu namozxonlik nomiga nomunosibdir shuning uchun musofirchilikda va boshqa yurtlarda bolam chaqam deb yurgan qancha azizlar namoz o'qib ibodat qilib yuribmiz duolar qilyapsiz inshaalloh ibodatlaringizni qabul qilsin oshanday joylarda fahsh va munkar ishlardan saqlanishlikni eng yaxshi yo'li namozni hushu bilan huzur bilan ado qilmoqlik mana shunday hushu va huzu bilan namoz o'qishlikni hammamizga olloh o'zi qalbimizga joylasin va ibodatlarimizni qabul qilsin